Ana hurmatli gipki ishqibozlar, keyingi obyektimizdan xudo xolasa bitta oy dedi. So'killarini o'zi qoldi xudo xolasa. So'killarni yopishtirsak bo'ldi. Bu ham bitadi. Bu Begavat qishlog'idagi. Ana so'killarni yopishtirsak bo'ldi ana. Oz qoldi xudo xolasa, bu ham bitadi. Chekkalari bor. Bu yerlarini oq qilindi sho'pi, bu yoqlari shikolat qilindi. Yangi uyga bo'linyapti. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Gipdikami ishqibozlari uchun.